ayrim holatlarda shunday holatlar bo'lyaptiki ayrim vaziyatlarda <coughs> yurtdoshlarimiz tomonidan bizga nisbatan ham juda ham qo'pol muomalalar bo'lmoqda ularni qaysidir ma'noda tushunishga harakat qilyapmiz sababiki boshiga musibat tushgan odam emotsiyada va boshqa turli xil tashqi omillar natijasida biron bir emotsional darajada o'zgarish bor mana shu odamlarda ularni tushunsa bo'ladi lekin masalani yana bir tomoni borki mana shu odamlarni bu holatga tushishiga shaxsan meni va bizni jamoamizni birontasini aybi yo'q biz imkon darajasida qo'limizdan kelgancha har bitta savolni e'tiborsiz qoldirmaslikka harakat qilmoqdamiz lekin ayrim savollar juda e, e, ham murakkabki biz o'zimiz mana shu savollarni yechish uchun qonunchilik bazasiga va boshqa bir ustozlarimizga murojaat qilib mana shu holatga tushgan yurtdoshimizga to'g'ri yo'lni belgilab berish uchun biz astoydil harakat qilmoqdamiz bizning mana shu loyihani ochishimizdan asosiy maqsad respublikamiz aholisiga fuqarolarimizga yurtdoshlarimizga hamyurtlarimizga bepul yuridik maslahat bepul yuridik ko'mak berish bu loyihamizning asosiy maqsadi va biz mana shu loyiha bo'yicha mana hozir mana shu jarayonni olayotgan operatorlarimiz montajchilarimiz va boshqa jamoamizning boshqa a'zolari bilan birgalikda biz harakat qilmoqdamiz <laughs>